Onorlar haqida bo'ladi. Onorga hozir chira tushgan, mevasiga qurt tushadi. Shularga qarshi ozmi ko'pmi? Hozirdan kurashsak, shular haqida bo'ladi. Onor juda serhosil narsa, ozgina ehtiyot bo'lib qarasak, yaxshi natija olaveramiz. Mana. Ular ushabdi, yana gullayapti. Biz harakat qilib yotibmiz mana. Assalomu alaykum hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana barcha do'stlarga, bog'bon do'stlarga alangali salom. Uzumni kasalligiga hozircha onorlarimiz rosa gullayapti va shira tushyapti. Hali qurt o'rnashadigan payt bo'ladi. Onorlar chirib ketyapti. Shuning uchun biz o'sha ifodamizni entos bilan mana parashok entos bilan 20 va R Actampirid shu yarim fungisid nimasi bor. Mana bundan 15 gram. Ya'ni bu parashok holatda bo'ladi. Bir qoshig'i 15 gram chiqadi. 10 litrga 15 gram. Mana 15 mana 15 30 gram. Ozgina nimani haqini qo'shib qo'yamiz mana. Zarari yo'q. Bunga va 20 litrga 30 gram bo'ldi. Bu parashok eritib yuboramiz, erinmasdan alohida bu taqirda idishda eritsak ham yaxshi bo'ladi. Bo'lmasa bu yerda erib tushaveradi mana. O'sha qurt tushadi-ku, gullarning orasiga shuni ham yo'qotadi. Shunaqa bir yaxshi narsa. Bunga plus agrovitaminlarimiz bor. Bo'lsa agar mabodo. Mana o'sha VL77 imiz bor. Bu ham o'sha nimaniki? Vitamin VL77. 10 gramdan qo'shib yuborsak bo'ladi. Bu yo'q bo'lsa mayli zari shart bas. Mabodo sizda entos bilan yo'q bo'lsa o'sha qurtiga, o'sha shirasiga qarshi nimalar bording yoki bo'lmasa vitaminlar berding. Vitaminlar hech qachon zarar keltirmaydi. Qo'shib yuborsak o'sha gullarga quvvat beradi. Albatta biz ozmi ko'pmi harakat qilsak, andan keyin qurt tushmaydi. Chunki hozir moment hozir qurt tushyapti, hamma narsa kasallik tushyapti. Chunki ularning sezoni. Respiratormi iloji bo'lsa, shu protovagaz bo'lsa, har holda yaxshi. Chunki ana entos bilan ozmoz o'sha nimalik fungisidlik holati bor. U ham saqlaydi protovagaz. Ham o'zingizga yuzga chachiramaydi, ko'ngil xotirjam bo'ladi mana. Hurmatli o'rtoqlar, hech qancha vaqtimiz ketmadi. Mana entos bilan insektisid atsetonometrid 20% shira, tripes va boshqa zararkunandalarga qarshi tizimli ravishda ta'sir etuvchi modda. Ta'sir etish xususiyatlari ushbu preparat g'alla, g'o'za, mevali bog'lar va boshqa sabzavot ekinlariga shira, tripes, kolorado qo'ng'izi, tut parvonasi va boshqa zararkunandalarga qarshi tizimli ravishda ta'sir etuvchi samarali va hatto buni kartoshkalarda nimasiga ham kartoshkalar bitta ham qo'ng'izga sepganda juda entos bilan parashok universal haqida juda bir o'zbek olib chiqib qoldi. Endi to'g'ri bir do'stimiz yozibdi, ashuraga doim bu zaharpas bular preparat inson uchun zararsizlantirilgan, inson uchun o'sha zarari yo'qmaydigan, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, birov palon mamlakatnikini so'ramay ishlatyapmiz-ku. Bu hozir shukr qilamiz O'zbekistondagi. Chunki juda ko'p aytaman, oldin men hech aytmasdim boshqa mamlakatnikini.
Chunki unga hech kim kafolat bermas edi. Bu respublikamizda hamma viloyatlarida bularda agronomlar bor, idoralar bor, javob beradi. Nomerlarni opisaniyaga qo'yib qo'yamiz. Ifodani. Mana o'sha o'zimiz Namanganda 2017-yili shaxsan ochilishda prezidentimiz o'zi qatnashgan. Shu necha yil oldin 10 yildan o'tibdi mana o'sha O'zbekistonimizni bog'roqlarni rivojlantirish uchun. Mana anorlar shuning uchun biz qarab turmaymiz, biz harakat qilaveramiz. Har yili qilaveramiz. Mana o'sha uzumlarga sepgan preparatlardan ham otganni sepib qo'yamiz. Mana hozir alohida o'ziga sepdik, o'sha qurt tushyapti-ku. Hozir gullaganda qurt ichiga o'rnashadi. Shularni sistemli kontaktli ravishda sekin-sekin yo'qotadi. Har holda ta'sir qiladi. O'sha hasharotni odmos kurashadi. Chunki hozir hasharotlar kirib boryapti, ichiga o'rnashib oladi. Plus yana eng zo'ri ko'kshira bor hozir anorlarda. Menikida yo'q. Ana shu ko'kshirani ham yo'qotadi. Eng asosiysi. Hozir anorlarda juda ko'pchilik shira bosyapti. Balk. Ne tolki anordagi shira, bu entos bilan liboy narsadagi shirani yo'qotadi. Mana hozir kartoshka qo'ng'idi, tripis, tut parvonasi dedikki hammasini nomi o'sha mayda-chuyda o'sha shiralarni yo'qotadi. Shuning uchun ehtiyot bo'lamiz, harakat qilaveramiz. Bizdan harakat haqini vaqt ko'rsataveradi. Bular bitta hammasi havodan olib gapirilgan yo'q, bor narsalar. Uzumlarga ham hozir shira chang tush arafasi, ularga nima qilishdi? Hali kechki payt ko'rsatamiz. Rahmat dedi bolalar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.